Kanalimiz aziz kuzatuvchilari, aziz obunachilari, bugun sizlar bilan birga yong'oqli behi murabbosini birgalikda qilamiz. Juda ham ajoyib mazalar zo'r chiqadi. Bizga kerak bo'ladi 1 kilogramm behi, 1 kilogramm shakar, 100 gramm yong'oq, 1,5 osh qoshiq limon sousi yoki bo'lmasa limon suvini siqib solsak ham bo'ladi. 300 ml suv kerak bo'ladi. Hozir birinchi ishi sirop qilishdan boshlaymiz. İdishimizga shakar suv bilan solamiz. Mana idishimizga shakar solamiz. Ustidan suv solamiz va yaxshilab aralashtiramiz. Shakarga suv aralashtirib, gazimizga qo'yamiz. Mana bitta idishimizga limon sousidan 1,5 osh qoshiq soldik. Endi buni sirop ustidan qo'yamiz. Mana hali siropimiz qaynamadi. Endi kutaveramiz sirop qaynashdan oldin. Aralashtiramiz. Mana siropimiz qaynab chiqdi. Pasaytirib qaynatib qo'yamiz. Bir 10 minutcha qaynaydi past bo'lib. Limon sousini solishimizning sababi sirop juda ham yaxshi chiqadi. Murabboyimizning ranglari tiniq zo'r bo'lib chiqadi. O'shaning uchun hamda qishda yaxshi saqlanadi. O'shaning uchun limon sousini solamiz. 10 minut qaynaydi, undan keyin behi solamiz. Endi bo'lsa behlarimizni to'rab olamiz. Mana behimizni bo'laklik bo'lib oldi. Yana bitta buni chayib tashlaymiz. O'rtadagi urug'larni olib tashladik. Mana behlarimizni yuvib chayib oldik. Endi to'rashni boshlaymiz. Behlar to'rt bo'lakka bo'lgan edi. Endi buni o'rtasidan yana bo'lamiz. Va pare-pare qilib to'raymiz. Behlarimizni shunaqa qilib pare-pare qilib to'rab olamiz. Mana behlarimizni to'rab tayyor qilib oldik. Bu yerda bo'lsa siropimiz qaynayapti. Mana 10 minut vaqt o'tdi. Endi behlarni solamiz. Behlarimizni sekin solishni boshlaymiz. Behimizni sekin siropga botiramiz. Va qaynashini kutamiz. Mana murabboyimiz qaynab chiqdi. Endi pasaytirib qo'ydik. 15 minut qaynatamiz past olovda. Mana oradan 15 minut vaqt o'tdi. Endi murabboyimizni o'chirib qo'yamiz. Hozir kechqurungi soat 10. Shu bilan kechasi bilan qoladi. Ertalab qaynatishni davom ettiramiz. Buni yaxshilab sovigandan keyin qopqog'ini yopib, xohlasa xolodilnikka, xohlasa shunda balkonga qo'yib qo'ysa bo'ladi. Mana behi murabboyimiz kechasi bilan turdi. Endi ikkinchi marta qaynatishni boshladik. Murabboyimiz qaynaguncha yong'oqlarimizni bo'lakligi bo'lib olamiz. Yong'oqlarimizni bitta iliq suvda chayib tashlaymiz va bo'lakligi bo'lamiz. Yarimta yong'oqimizni teng o'rtasidan bo'lamiz. Buni yana o'rtasidan bo'lib olamiz. Bitta yong'oqning yarmisini to'rt bo'lakka bo'lamiz. Mana hammasini shunaqa to'rab chiqamiz. Mana yong'oqlarimizni to'rab tayyor qilib oldik. Murabboyimiz ham qaynab chiqdi. Endi yong'oqni solamiz. Yaxshilab aralashtiramiz. Yong'oqlarni aralashtiramiz. Yaxshilab. Murabboyimiz tayyor bo'lguncha qaynatamiz. Shunaqa qaynab turishi kerak. Murabboyimizning rangi shunaqa chiroyli bo'lib o'zgarishni boshlayapti. Yana hali qaynatamiz. Oradan 45 minut vaqt o'tdi. Murabboyimiz tayyor bo'ldi. Shunaqa ko'rinishlari ajoyib zo'r bo'lgan. Ranglari tiniq bo'lib chiqqan. Hozir qoshiqda ko'rsataman. Mazasi juda ham zo'r. Mana qoshiqda ko'rsataman. Ranglari shunaqa chiroyli bo'lgan. Xuddi marmeladga o'xshaydi behlari. Endi hozir buni issiqlikdagi bankalarga solamiz. Kichkina bankalar tayyorlab qo'yganman. 1,5 litrli banka va 350 grammli o'shalarga solamiz. Birinchi yong'oq bilan behlarni qoshiqda asta-sekinlik bilan solamiz. Mana ranglari shunaqa chiroyli bo'lib chiqqan. Keyin bo'lsa ustidan siropini qo'yamiz. Mana ranglari shunaqa chiroyli zo'r bo'lgan. Mazasi juda ham zo'r. Mana murabboyimizni bankamizga to'ldirib oldik. Mana ranglari shunaqa chiroyli zo'r bo'lgan. Endi issiqlikda qopqoqlarini yopib olamiz. Mana murabboyimiz shunaqa ajoyib, juda ham chiroyli, mazalari ham zo'r bo'lib chiqdi. Mana idishimizga soldik. Murabbo idishimizga. Mana mazalari ham zo'r.
Ko'rinishi ham xuddi tillarangli ko'rinishga keldi. Endi biz bankadagi ko'rinishini ko'rsataman. Ichida yong'oqlar ko'pgina, juda ham zo'r bo'lgan. Yong'oq bilan bexini mazasi uyg'unlashib, juda ham zo'r maza bergan. Boyagi masallig'imiz ham shu bitta idishda chiqdi. Hamda 2,5 litrli va 350 grammli bankada chiqdi. Hozir endi bankalarimizni teskarisiga o'girib, so'g'unchi ustiga narsa yopib qo'yamiz. Albatta tayyorlab ko'ringlar, juda ham mazalar zo'r bo'ladi. Agarda retsept yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yishni unutmanglar.